Qadrdon, agar siz o'z biznesingiz uchun katta maydondagi ijaraga joy qidirayotgan bo'lsangiz, bu videolar maxsus siz uchun. Orada layk bosishni ham unutmang. Qani, boshladik. Do'stlar, ko'rib turganingiz, mana shu polvonimizni цоколь qismi ijaraga topshirilyapti. Hajmi 800 metr kvadrat, narxini oxirida aytib o'tamiz. Joylashuvi Nurafshon ko'cha deb aytdik, ro'parasi noturar joy. Avtoturargohlari hammasi bor. Ichida liftigacha qo'yilgan. To'g'rimiz Retro Gardens'da choyxona, restoranlar. Ana endi sizni ichkariga taklif qilamiz. Qani, ketdik. Do'stlar, binomizning цоколь qismiga xush kelibsiz. 800 kvadrat metrli joy ijaraga topshirilyapti. Потолок lari baland, yangi remontdan chiqqan, o'zini alohida hojatxonasi bor va bu yerga 3 tomonlama kirish mumkin. Ko'rganingiz 1, 2, 3 va asosiy kirish qismini oldida lift ham bor. Do'stlar, bu joyi nimaga xohlasa ijaraga olishingiz mumkin. Albatta, joy egasi bilan kelishgan holda. Narxiga keladigan bo'lsak, 4000 dollar so'ralyapti. Pastdagi raqamlarga telefon qiling. Mana shu yerda o'z biznesingizni boshlashni sizga tilab qolaman. Xayr, salomat bo'ling.